turkmaniston poytaxti ashxobod shahrida oliygohlarning ikki mingdan ziyod talabasi yigirma yettinchi oktyabr kuni o'tkaziladigan mustaqillik bayrami tantanalariga tayyorgarlik ko'rmoqda butun mamlakat bo'ylab universitet talabalari o'qituvchilar va davlat ishchilari mustaqillik bayrami tadbirlarida qatnashishga majbur qilib qo'yilgan qozog'istonning olmo olmota shahrida minglab odam zilzila ofatidan himoyalanish o'quv mashqlarida qatnashmoqda qozog'istonning eski poytaxti seysmik aktiv hudud hisoblanadi va har yili mazkur shaharda yer qimirlashlari qayd etiladi qirg'iziston poytaxti bishkekdagi poyabzal fabrikasida ro'y bergan portlashdan ikki odam nobud bo'ldi portlash fabrikaning ikkinchi qavatida ro'y bergan portlash sabablari ma'lum emas voqea joyida qirg'iz politsiyasi tez yordam xodimlari sapyor va qutqaruvchilar ish olib bormoqda rossiya fanlar akademiyasi xodimlari hukumatning ilmiy muassasani isloh qilishiga qarshi norozilik o'tkazmoqda moskvada rossiya parlamentining yuqori palatasi binosi qarshisida bir guruh faollar fanlar akademiyasining isloh qilinishiga qarshi namoyishlar o'tkazdi faollar hukumatni fanlar akademiyasi, akademiya'si ustidan nazorat o'rnatishga orna, urinayotganlikda ayblashadi ozarbayjon markaziy saylov komissiyasi amerika ovozi ozod yevropa ozodlik radiosi hamda bbc radiolari mamlakatdagi saylovoldi jarayonini noxolos yoritayotganini aytib bu yuzadan tashvish izhor etdi komissiya o'z bayonotida mazkur radiostansiyalar ohangida targ'ibot toni sezilib qolayotganini ta'kidladi avvalroq yangi ozarbayjon hukmron partiyasi komissiyaga xat yo'llab ozodlik radiosi ozodiy xizmati chetdan moliyalanish sababli bu radio faoliyatini noqonuniy deb atagan edi o'z navbatida ozod yevropa ozodlik radiosi rahbariyati bu ayblovlarni keskin rad etdi radioning ozariy xizmati rahbari kenan aliyev ozarbayjon rasmiylari jurnalistlarni qo'rqitish yo'li bilan saylov yoritilishini nazorat ostiga olishga urinmoqda deya bildirdi gruziya poytaxti tibilisida faollar rossiya qo'shinlari gruziya va janubiy ositiya o'rtasidagi chegara hududida to'sinlar o'rnatganiga qarshi norozilik namoyishi o'tkazdi mahalliy gruzinlar chegara to'sinlari gruziya hududi ichkarisiga o'tib ketgani borasida e'tiroz bildirishmoqda